bir joydan ikkinchi joyga ko'chib qo'nib yurib, Abu Tolib Quttuboyevning oilasi 51-yilning oxirida, qahraton qishning o'rtalarida Sarvuzak dashtidagi bo'ronli bekatiga kelib qoldi. Ellik ikkinchi yil yozi odatdagidan ko'ra issiq keldi. Qahragan yer tars-tars yorilib, harorat shu qadar zabtiga oldiki, Sarvuzakning echki emirlari ham jonini qo'yarga joy topmay, o'zini quyoshdan qayoqqadir olib qochish uchun odamlardan cho'chimasdan, xalqumni laqillatgancha og'zini katta ochib, ostonalargacha chop kelishardi. Qarg'atlar sarqin joy izlab, yuksak-yuksaklarda sayr kesib yurishardi. Oddiy ko'z bilan ko'rib bo'lmasdi ularni. Faqat ahyon-ahyondagina kuchli ovoz chiqarishib, bir-birlarini yo'qlab qo'yishardi va yana shu qo'yi jimirlab turgan qaynoq sarob ichida uzoq vaqt jimib qolishardi. Biroq ish ishligicha qoladi. Poyezdlar mashriqdan mag'ribga tomon va mag'ribdan mashriqqa tomon o'taveradi, o'taveradi. Bo'ronli bekatiga necha poyezd kelib ketmasdiysiz. Mamlakatning asosiy qon tomiri bo'lgan transport qatnoviga hech qanaqa issiq xalal bera olmaydi. Hammasi o'z maromida davom etardi. Yo'lda qo'lqopda ishlashga to'g'ri kelardi. Qo'lqopsiz toshni, xususan temir tersakni ushlab bo'lmasdi. Quyosh tepadan o'rov purkardi. Suv odatdagidek sisternalarda keltirilardi. Bekatga yetkazib keltirilgancha deyarli qaynab ketadi. Egingdagi kiyiming 2 kun deganda kuyib tamom bo'ladi. Bunaqa issiqdan ko'ra Sarvuzakning qahraton qishida yashash yengilroq tuyulardi. Shuning uchun ham Edigey Boron o'sha kunlari Abu Tolibning ko'nglini ko'tarishga harakat qildi. Bizda bunaqa issiq har yili ham bo'lavermaydi. Bu safar yil shunaqa keldi o'zi, dedi u, xuddi buning uchun o'zi gunohkorday. Yana 15-20 kunlardan so'ng harorat qaytib qolar, badariga aylanadi. Hammani qiynab yubordi bu issiq. Bu yerning havosiga ishonib bo'lmaydi. Yozning oxirida havo birdan o'zgarib, necha bor turlanib turgan paytlari ham bo'lgan. Shunda butun kuz bo'yi, deyarli qishgacha ob-havo yaxshi kelib, mollar etga kiradi. Mana meni aytdi dersa, bu yil ham o'shanaqa keladi. Sabr qilsang ko'rasan. Shunday bo'ladigan alomatlar bor. Demak, Abu Havoning kafilligini olasan. Shundaymi? Deya Abu Tolib Edigeyning fikrini ma'qullaganday jilmayib qo'ydi. Ha, kafillik bersam ham bo'laveradi. Shunisiga ham rahmat. Men bo'lsam hozir hammomda o'tirgandayman. Qiynalganim uchun nolimayman. Zarifa ikkalamiz chidaymiz. Bundan og'irlarga ham chidaganmiz. Faqat bolalarga qiyin bo'ldi. Qarashga yuzim chidamaydi. Bo'ronlining bolalari nafasni bo'g'uvchi jazirama issiqda holdan toyib, o'zlarini qo'yarga joy topmay, ozib-to'zib ketgan edilar. Yaqin atrofda bolalar suv va havo deb zarur bo'lgan na bir dikkaygan dov-daraxt, na jilg'adan asar bor. Bahorda Sarvuzak atrofidagi soyliklar, manzilgohlar qisqa muddatga bo'lsa-da yam-yashil tusga kirganda bolakaylar yayrab qolishardi. To'p tepib, degimachoq o'ynashib, dara tuzda qiyqirishib chopishib, yumron qoziqlarni quvlashardi. Ularning uzoq-uzoqlarga taralib ketgan quvnoq ovozlarini eshitish kishiga huzur baxsh etardi. 8-trek. Bu yilgi issiq hammani tashvishga solib, tinib tinchimas bolalarni ham lanj qilib qo'ydi. Ular issiqdan qochib, o'zlarini devorlar panasiga olib, o'tgan ketgan poyezdlarni kuzatishardi. Bu tomonga qancha va u tomonga qancha poyezd o'tganini, ularda qancha passajir vagonlari-yu qancha yuk vagonlari borligini sanashardi. Bolalarning topgan ermaklari shu edi. Passajir poyezdlari bekatga o'ta turib, suratni kamaytirganda bolalarga xuddi to'xtayotganday bo'lib tuyulardi. Va shunda qo'llari bilan quyosh nurini to'sgancha nafaslari tiqilib, xansirashib, ularning orqasidan choqqillashardi. Ehtimol bolalar soddadillik bilan bu jaziramadan bosh olib ketishni orzu qilishar. Bo'ronli bolalarning qayoqlargadir ketayotgan vagonlar ortidan kattalar singari g'amgin qarab qolishi juda og'ir edi. Deraza eshiklari lang ochib yuborilgan vagonlardagi passajirlar ham dimiqib ketgan, sassiq havodan
g'uj g'uj pashshalardan xunob bo'lib borishardi. Ammo ikki sutkalardan so'ng salqin daryolar va yashil o'rmonlarga yetib borish ishonchi hukmron edi ularda. O'sha yoz bo'ronlida bolalarga rahmi kelib achinmagan birorta ota-ona qolmagan bo'lsa kerak. Biroq bolalari uchun Abu Tolib chekkan azobni Zarifadan bo'lak edigigina bilardi xolos. Zarifa ikkisining oralaridagi dastlabki suhbat ham shu haqda bo'lgan edi. Shu muloqotda ikkalasining taqdiridagi yana ba'zi bir narsalar ochilib qoldi. O'sha kuni ular temir yo'l izlaridagi shag'allarni yangilab yurishgan edi. Xushpallar va temir izlarining ostidagi ochilib qolgan joylarga shag'al tiqib joylashtirishar, shu yo'l bilan tebranish natijasida siljib ketishi mumkin bo'lgan temir yo'l ko'tarmalarini mustahkamlar edilar. Bu ishlar ora-sirada poyezdlar o'tkazib yuborilgandan so'ng bajarilar edi. Tushga yaqin Abu Tolib bo'shab qolgan bedonni ko'tarib, o'zi aytganday burchakdagi sisternadan suv olib kelishga, bir yo'la bolalardan xabar olishga ketdi. Quyosh olov purkayotganiga qaramay, u tez yurib borardi. Bolalar sari shoshilardi. Avzoyi ham bejoroq edi. Kir bosib, o'ngib ketgan maykasi suyaklari chiqib qolgan yelkasida osilib turardi. Boshida oftobdan kuyib ketgan poqol shlyapa, ozib ketgan egnida shalvaragan keng ishton, oyog'ida kiyilaverib yirtilib ketgan bog'ichsiz ish botinkasi. U shpallar ustidan o'zi bilan o'zi bo'lib, hech narsaga e'tibor bermasdan sharoflab yurib borardi. Orqasidan poyezd kelayotganiga ham qaramay, parvoy palak ketaverdi. "Hoy, Abu Tolib, yo'ldan chiq. Nima, kar bo'lib qolganmisan?" deb qichqirdi ediga. "Abu Tolib, Abu Tolib!" Abu Tolib eshitmadi. Parvoz godok bergandagina pastga tushdi. Biroq shunda ham yonginasidan g'izillab o'tib borayotgan sastavga o'g'irilib qaramadi. Mashinistning mush o'qtalib ketayotganini ham ko'rmadi. Urushda yurib, asirlikda bo'lib, sochiga oq tushmagandi. To'g'ri, unda yosh edi. 19 ga chiqqanda armiyaga chaqirildi. Kichik leytenant bo'lib jangga kirdi. Shu yerga kelib, sochiga oq oraladi. Sari o'zak oqartirdi sochini. Oralaganda ham quyuq, qalin sochlarining dam u yerga, dam bu yerga kutilmaganda tez oraladi. Xususan, chakka sochlaridagi oqlar kundan kunga ko'payib bordi. Yaxshi zamonlar bo'lganida u albatta xushro'y va basavlat yigit bo'lardi. Keng manglayli, qirg'ay burun, chekirdagi chiqqan, lablari qimtingan, ko'zlari suzuk, bo'yi basti ham kelishgan, zarifa qattiq hazil qilardi. "Omading kelmadi, Abu. Sen sahnada Otello rolini o'ynashing kerak edi." Abu Tolib kulimsirab, "Unda men seni eng pastkash inson sifatida bo'g'ib o'ldirgan bo'lardim. Buni senga nima keragi bor?" derdi. Abu Tolibning orqadan yetib kelayotgan poyezdni payqamagani edigini qattiq tashvishga soldi. "Sen unga aytib qo'ysang bo'lardi. Nima qilgani bu?" dedi edigi o'pkalanganday. "Poyezdning yo'lidan yurish man etilgan. Urib ketsa, mashinist javob bermaydi. Ya bunda ham emas. Bunaqa qaltis ishning nima keragi bor o'zi?" Zarifa qorayib, bo'riqib ketgan yuzlaridagi terni yenglari bilan artib, og'ir xursindi. "Undan qattiq xavotirdaman." "Nima uchun?" "Qo'rqaman," dediki. "Sizdan yashiradigan sir yo'q. Men deb, bolalarni deb vijdon azobida qiynalib yuribdi. Unga turmushga chiqqanimda tug'ishganlarimning roziligini olmagan edim. Katta akam pig'oni chiqib, bir umr afsus nadomat chekib o'tasan, nodon. Sen erga chiqmayapsan, baxtsizlikka yuz tutyapsan. Bolalaring ham, ularning bolalari ham tug'ilmasidanoq baxtsizlikka mahkum etilganlar. Sevgilingni aqli bo'lganda uylanib yurmasdan o'zini o'zi osib o'ldirgan bo'lardi. Unga eng yaxshi yo'l shu," deb baqirib berdi. "Biz bo'lsak, o'zimizcha ish tutdik. Modomiki urush tamom bo'lgan ekan, o'lgan qolgan bilan kimning ishi bor, deb umidvor bo'ldik. Biz hammaning ko'zidan uzoqda, qarindosh urug'larimizdan chetroqda yurdik. Nihoyat, keyin bilishimcha, akamning o'zi ariza yozishgacha borib yetibdi. Unda meni ogohlantirgani,
bizning turmush qurishimizga qarshilik ko'rsatganini aytibdi. Yana arizasida singlim va chet elda uzoq vaqt yurib kelgan o'sha Abu Tolib Quttiboyev degan kimsa bilan hech qanday aloqam yo'q deb yozibdi. Shundan so'ng yana darbatarlik boshlandi. Qayerga bormaylik, ishimiz o'ngidan kelmaydi. Qani endi zamonlarning zayli tufayli shu yerga kelib qoldik. Boshqa boradigan joyimizning tayini yo'q. Zarifa o'chakishganday shag'alni kurab, shifal ostiga joylashtirar ekan, jimib qoldi. Oldinda yana bir sassabning kelayotgani ko'zga tashlandi. Ular belkurak va zambillarini olib, yo'ldan chetga chiqib turishdi. Boshiga og'ir kun tushgan odamlarga nima bilandir yordam bergisi keldi edigining. Biroq bu musibatning manbai sari o'zakdan tashqarida edi. Shuning uchun uning qo'lidan hech narsa kelmasdi. Biz bu yerda yashayotganimizga ancha vaqt bo'ldi. Sizlar ham bir amallab ko'nikib ketasizlar hali. Yashash ham kerak-ku, deya ta'kidladi u Zarifaning yuziga tik qarab. Bechoragina, sari o'zak cho'lida yashashga hamma ham bardosh bera olmaydi. Qishda kelganda oqish yuzli edi. Endi bo'lsa yuziga qarab bo'lmaydi, deya o'yladi o'zicha Zarifaning ko'zlaridagi go'zallik so'nib borayotganini ko'rib, ich-ichidan achingancha. Sochlari qanaqa edi? Hozir rangi ham bilinmaydi. Kipriklarini aytmaysizmi? Ular ham quyoshdan kuyib ketibdi. Lablari ham chatlab ketgan. Boyaqishning joni azobda qoldi. Bunday hayotga odatlanmagansan. Shunday bo'lsa-da bo'sh kelmayapsan, chekinmayapsan. Ikkita bolang bo'la turib, qayoqqa ham chekinarding? Barakalla. Otangga rahmat. Shu orada kuyib olovlanib turgan havoni to'lqinlantirgancha avtomatdan yog'dirilgan o'qdek taraqatiruv qilib yana bir sastab o'tib ketdi. Bular ishni davom ettirish uchun qurol yarog'larini ko'tarishib yo'l yoqasiga chiqishdi. Zarifa, quloq sol, dedi Edigey uning ruhini ko'tararkan haqiqatga ochiq qarashga da'vat etib. To'g'ri, bolalarga bu yerda ancha og'ir. Ularning ahvolini ko'rib yuragim achib ketadi. Ammo ob-havo qachongacha shunaqa bo'ladi deysan? Qaytib qolar. Qolaversa, Sariuzakda sizlar yolg'iz emassizlar-ku. Atrofda odamlar bor. Hech bo'lmaganda mana biz bormiz. Xo'sh, pechonaga shu nasib qilgan bo'lsa, Xadir o'kina bermoqdan nima naf? Men ham xuddi shuni gapirayapman dediki, jarohatini tirnaydigan biror so'z aytmaslikka harakat qilaman. Qiynalib yurganini yaxshi tushunaman-ku. To'g'ri qilasan. Senga aytmoqchi bo'lgan nasihatim ham shu edi. Zarifa, fursat kutayotgandim. Hammasini o'zing bilib turibsan-ku. Kezi kelib aytdim-da, meni kechir. Turmush ba'zan joningga tegib ketadi deng. O'zimga ham, unga ham rahmim kelib ketadi. Bolalarni o'ylab yana xunobim oshadi. Hech bir gunohi bo'lmasa ham bizni bu yoqlarga boshlab kelganidan o'zini aybdor sezib, ichidan zil ketib yuradi. Hayotni esa o'zicha o'zgartira olmaydi. Nimasini aytasiz? Bizning yurtlarda hayot butunlay o'zgacha, iqlim o'zgacha edi. Orada o'tog'lari, daryolar, hech bo'lmasa bolalarni yozda o'sha yoqqa yuborib tursak ekan. Lekin kimning oldiga yuboramiz? Ota-onalarimiz allaqachon olamdan o'tishgan. Og'a-ini, qarindosh-urug'lar bor-ku-ya, ularni ham ayblab bo'lmaydi. O'zlarining tashvishi yetib ortadi. Ular avvallari ham bizdan o'zlarini olib qochib yurishardi. Hozir esa ko'rarga ko'zlari yo'q. Shunday ekan, bolalarimizni sig'dirisharmidi? Bir-birimizga oshkora aytmasak ham, umr bo'yi shu yerda qolib ketamizmi deb cho'chiyapmiz. Istirob chekyapmiz. Hammadan ko'ra unga og'ir bo'ldi. Oldinda bizni nimalar kutayotganini birgina egamning o'zi biladi. Ikkalasi ham xayol daryosiga g'arq bo'lishdi. So'ng bu gaplarga qaytmasdan poyezdlarni o'tkazib yuborib ishga tutinishdi. Boshqa nima ham qilardi? Bu bir bedavo dard bo'lsa, ularning musibatlariga ko'maklashib, ko'ngillariga yana nima bilan taskin bersa ekan? Dunyo kezib, musofirchilikka yuz tutish darajasida emasmiz-ku deb o'yladi edigi. Ikkalasi ishlaydi. Tirikchilik ham bir amallab o'tar. Axir ularni hech kim bu yerga majburan yuborib qamab qo'ygani yo'q.
ertaga ham indinga ham shu ahvol davom etadiganga o'xshaydi. Bu oilaning taqdiri shaxsan unga bog'liqday achinib tashvishlanayotganidan Edigeyning o'zi ham ajablanardi. Ular senga kim bo'libdi? Aslida bu ishlarning senga qanaqa daxli bor o'zi? Deb aytadigan odam yo'q. Kim bo'lsan o'zing? Birovning ishiga aralashishni senga kim qo'yibdi? İş desa jonini jabborga beradigan, senga o'xshagan dashtliklar kammi? Nechun sen bu ishlarga jig'dayron bo'lib g'azablanasan? Adolat nima-yu, adolatsizlik nima degan masalalar bilan boshingni achitasan, vijdoning qiynalib bezovta bo'lasan. Nechun? Bu ishlarni hal etayotgan kishilar sen edagi bo'ronga qaraganda ming chandon ortiq birisa kerak. Sari o'zak cho'lida yashayotgan edagiga nisbatan bu masalalar u yerdagilarga yanada ravshanroqdir. Bu ishlarga sen edagi nechun tashvish chekasan? Ammo baribir bu tomoshabin bo'lib turolmasdi. Hammasidan ko'ra Zarifaga ich-ichidan achinardi. Uning Abu Tolibga nisbatan bo'lgan cheksiz sadoqatiga va har qanday qiyinchiliklarga bardosh berib, sabr-toqat bilan mardonavar kurashib kelayotganiga Edigil qoyil qolib tan berardi. Zarifa qanoti bilan o'z oshyonini bo'rondan himoya qilayotgan qushga o'xshardi. Boshqa ayol yig'lab chiqdi, o'z ota-onasining oldiga borib, kechirim so'rab, tiz cho'kkan bo'lardi. U esa urush keltirgan jabru jafolarni eri bilan birga tortyapti. Edigini hammadan ko'proq bezovta qilib, tashvishga solib qo'ygan narsa ham Abu Tolib bilan uning bolalarini bu favqulodda mushkul ahvoldan himoya qila olmaganligi edi. Taqdir shumlik qilib, bu oilaning bo'ronligi ko'chib kelganiga Edigi ko'p afsus nadomatlar chekib yurdi. Bunday qayg'u hasratning unga nima keragi bor edi? Bundan xabar topmaganda, bilmaganda avvalgiday bemalol hayot kechirib yurgan bo'larmidi? 6. Kunning ikkinchi yarmiga borib, Tinch okeanidagi Aleut orollarining janubiy qismida to'lqinlar qo'zg'ala boshladi. Amerika qit'asi etagidan boshlangan janubiy sharqiy esayotgan shamol asta-sekin kuchga kirib, bora-bora bir yo'nalishga tushib, avjiga chiqardi. Cheksiz kengliklardagi mahobatli suv ham harakatga kelib, chayqalib, shovullagancha turna qator to'lqinlari tobora o'rkachlantira boshladi. Bunisi portana bo'lmasa ham, har holda suvning uzoq muddatga to'lqinlanib turishidan darak berardi. Ochiq okeandagi bunday to'lqinlar konvensiya aviabardori kemasiga xavf tug'dira olmasdi. Boshqa vaqtdagi kema o'z holatini o'zgartirmagan ham bo'lardi. Biroq maxsus vakolatli komissiyalar yuqori doiralar bilan bo'lgan kengashlardan so'ng shoshilinch sur'atda yana qaytib kelishayotgani-yu, hadimay palubaga kelib qo'nishlari kutilayotgani sababli aviabardor kema yonboshdan kelib urilayotgan to'lqinlarga chap berib, tumshug'ini shamolning yo'nalishiga qarshi to'g'rilagancha turib oldi. Hamma ish ko'ngildagidek bo'ldi. Avval San Fransisko, so'ng Vladivostok havo laynerlari palubaga kelib qo'nishdi. Komissiyalar to'la sostav bilan qaytib kelishdi. Hamma sukutda, qiyofalari tashvishli. 15 daqiqadan so'ng ular yopiq kengash olib borish uchun yig'ilishdi. Fazoviy komissiya ish boshlagandan so'ng, oradan 5 daqiqa o'tgach, Ega galaktikasidagi 1-2 va 2-1 paritet fazogirlarga ularni paritet samoviy bekatining bortiga shoshilinch suratda ma'lum qilish uchun shifrlangan radiogramma yuborildi. Paritet samoviy bekatidagi 1-2 va 2-1 nazoratchi fazogirlarga, quyosh sistemasidan tashqaridagi 1-2 va 2-1 paritet fazogirlar hech qanday faoliyat ko'rsatmasin deb ogohlantirilsin. Qo'shmarbosh maxsus ko'rsatma bermaguncha o'rinlaridan jilishmasin. Shundan so'ng maxsus vakolatli komissiyalar fazoviy tenglikni bartaraf etish yuzasidan o'zlarining nuqtai nazarlarini va takliflarini bayon etishga kirishdilar. Konvensiya aviabardori Tinch okeanining tinimsiz tobora avjga minayotgan to'lqinlari aro to'shini shamolga qarshi to'g'rilab turar edi. Shu lahzada uning bortida butun sayyoramizning taqdir qismati hal etilayotganini hech kim bilmasdi. Bu o'lkalarda poyezdlar mashriqdan mag'ribga tomon, mag'ribdan mashriqqa tomon qaytar-pay qatnab turadi. Temir yo'lning ikkala tomonida yovshanzor bilan qoplangan hayhotday tashlik, sari o'zak, o'rta cho'l yastanib yotadi.
har qanday masofa Greenwich meridianidan o'lchangani singari bu yerlarda masofa temir yo'lga nisbatan o'lchanadi. Poyezdlar esa mashriqdan mag'ribga tomon, mag'ribdan mashriqqa tomon paydarpay qatnab turadi. Onabayit qabristoniga yetishga yana 2 soatcha vaqt bor edi. Zarvozak sar yo'l olgan dafn marosimi karvoni hamon bir maromda borar, tuyasiga minib olgan Edigey Boron oldinda Qoranor ham avvalgidek hormay tolmay katta-katta qadam tashlardi. Ortda tirkanma arabada traktor, arabada marhum Qazangap, uning yonida kuyovi, qizi Oyzodaning eri yolg'iz o'zi g'ish etmay, sabr-toqat saqlab o'tirar, ularning ortidan esa Belarus ekskavatori kelar edi. Yonda esa to'shdor malla it yo'lbars goh oldiga yurtib o'tib, goh orqada qolib, gohda allaqanday muhim narsani ko'rganday bir zum to'xtab qolib, o'z ishining ko'zini bilgansib, hamon avvalgidek bamayli xotir ergashib kelardi. Quyosh nayzaga kelib, borliqni qizdira boshladi. Buyuk sari o'zak dashtining bepoyon qir adirlaridan o'tib borganingiz sari yana ufqqacha tutashib ketgan yangidan yangi kimsasiz, cheksiz kengliklar ko'z o'ngingizda gavdalanardi. Sari o'zak dashtining boshi keti ko'rinmaydi. Bir zamonlar bu yerlarda Jungjang degan batkirdor kelgindilar yashaganlar. Ular sari o'zak yerlarining qariyb hammasini bosib olib, uzoq yillar mobaynida o'z qo'llarida saqlab turganlar. Bu yerlarda yashagan boshqa ko'chmanchi xalqlar, yerovlar va quduqlar uchun o'zaro talashib, ikki o'rtada muntazam ravishda urush davom etib kelgan. Goh bunisining qo'li baland kelib, yengganlar ham, yengilganlar ham shu tarafda yashab qolavergan. Biroq g'olib kelganlarning yerlari ortib, mag'lublarning yerlari esa kamayib boravergan. Yelizarovning aytishicha, Sarvozak manzilgoh qurib tirikchilik qilish uchun har qancha jangu jadalga arzigulik joy edi. Negaki o'sha zamonlarda bu yerlarda bahorda ham, kuzda ham yog'in-sochin mol ko'l bo'lardi. O't o'lanlar har qancha mol xol qo'y qo'zlarga yetib ortadi. O'sha kezlari bu yerlarga turli tomonlardan savdogarlar qatnagan. Savdo sotiq ishlarining avji baland bo'lgan. Biroq keyinchalik bu yerlarning iqlimi keskin o'zgarib ketadi. Deyarli yog'in-sochin bo'lmay, quduqlarning suvi qurib, yaylovlardagi o't o'lanlar qurab, qayta chiqmay qo'yadi. Ana shunda Sarvozakdagi xalqlar va qabilalar har tomonga bo'libday tarqab ketishadi. Haydar kokilli jungjanglar esa butunlay yo'q bo'lishadi. Ular Edil daryosi, u vaqtlarda Volga daryosi shunday atalardi. Bo'ylariga borib, o'sha tomonlarda nom nishonsiz g'oyib bo'lishgan. Ularning qayoqdan kelib qayoqqa ketganini hech kim bila olmagan. Mishmishlarga qaraganda jungjanglar qarg'ishga uchrabdi. Qishda muzlab qolgan Edil daryosidan top-top bo'lib o'tayotganlarida birdan muz yorilib, hammasi mol xollari bilan birgalikda muz ostiga cho'kib ketishdi. Sari o'zakning tub qozoqlarigina o'sha zamonlarda ham o'z yerlarini tashlab ketishmadi. Ular yangidan quduqlar qazib, suv chiqarishga muvaffaq bo'ldilar. Lekin sari o'zak dashtining eng gullab yashnagan davri urushdan keyingi yillarga to'g'ri keladi. Suv tashuvchi mashinalar paydo bo'ldi. Bitta suv tashuvchi mashina agar uning haydovchisi bu joylarni yaxshi bilsa, olis yaylovlardagi 3-4 ta turar ovulni bir yo'la suv bilan ta'minlay oladi. Sarvozakdagi yaylovlarning ijarachilari, shu atrofdagi oblastlarning kolxoz va savxozlari endi Sarvozak cho'lida boqiladigan chorva mollarining doimiy qishlovi uchun bazalar tashkil etish haqida o'ylab qolishdi va bunday binolar qurish uchun qancha mablag' sarflanishini xomchot qilib ko'rishdi. Yaxshiyamki, ular oshiqishmagan ekan. Birov bilib, birov bilmay, sekin-asta Onabayit mozori atrofida pochta quti degan nomsiz shahar paydo bo'ldi. Shuning uchun ham uni pochta qutiga ketibdi, pochta qutida bo'libdi, pochta qutidan sotib oldim, pochta qutida ko'rib qaytdim va hokazo deb ataydigan bo'lishdi. Pochta quti kundan kunga o'sib, kengayib, obod shaharga aylandi. Unga chet kishilarning kirishi esa man etib qo'yildi. Asfaltlangan yo'lning bir uchi kosmodromga olib boradi. Ikkinchi uchi temiryo'l bekati bilan tutashadi. Sarvozakning yangi industrial qurilishi mana shu kezlardan boshlandi. Bu tomonlarda o'tmishdan faqat tuyaning qo'sh o'rkachini eslatuvchi egiz tepa do'ngligiga joylashgan Onabayit qabristonigina qolgan edi xolos. Egiz tepa Sarvozak
tumanidagi eng mo'tabar qadamjo edi. Qadim zamonlarda marhumni onabayit mozoriga dafn etish uchun shunaqa olis joylardan kelishardiki, ba'zan odamlar qoq cho'lda tunab qolishardi. Lekin shuncha tashvish tortib kelganlarga qaramay, onabayitga ko'milgan marhumning avlodlari ajdodlarimizni e'zozlab juda aziz, muqaddas joyga qo'ydim deb faxrlanib yurishardi. Bu yerga elda izzat-hurmat topgan, uzoq umr kechirib, ko'pni ko'rgan, so'zi, ishi bilan shuhrat qozongan eng mo'tabar odamlar qo'yishardi. Yelizarov ularning hammasini bilardi va shuning uchun ham ona baytni sari o'zakning yuragi deb atardi. Mana bugun o'sha joyga bo'ronli bekatdan chiqqan tuya, traktor aralash, it hamrohligida g'aroyib dafn karvoni yaqinlashmoqda edi. Onabayit qabristonining o'z tarixi bor. Rivoyatga ko'ra, o'tgan zamonlarda sarvozakni bosib olgan junjanglar asirga tushgan jangchilarga nisbatan behad shafqatsizlik qilar ekanlar. Ular kezi kelib bunday tutqunlarni qo'shni o'lkalarga qul qilib sotib yuborishar ekan. Bu esa tutqunning omadi kelgani hisoblanar ekan. Chunki sotib yuborilgan qul ertami kechmi bir kun o'z vataniga qochib kelishi mumkin ekanda. Junjanglarning qo'l ostida tutqun bo'lib qolganlarning esa sho'ri qurir ekan. Ular mahkumning boshiga teri qalpoq tortish yo'li bilan dahshatli bir tarzda qiynab, uning xotirasini yo'qotar ekanlar. Odatda bunday jazoga jangda asir tushgan yosh yigitlar giriftor bo'lishardi. Avvaliga junjanglar tutqunning sochini dastlab o'ngdan, so'ngra teskarisidan taqir qirib tashlashadi. Sartaroshlik marosimi tugagach, junjanglarning chapdas qassoblari kattakon bir tuyani so'yib, terisini shishlab boshlaydilar. Ular birinchi navbatda eng qalin va eng og'ir bo'lgan bo'yin terisini ajratib, bo'laklarga bo'lishar, xovuri chiqib turgan yopishqoq terini shu zahotiyoq, hozirda suzuvchilar kiyadigan qalpoqcha singari, tutqunning yangi qirilgan taqir boshiga kiygizib qo'yishardi. Mana shu teri qoplash deyiladi. Bunday qiynoqqa duchor etilgan qul yo dahshatli azoblarga bardosh berolmay o'lib ketar, yo xotirasidan umrbod mahrum etilib, o'tmishini eslay olmaydigan qulga, manqurtga aylanib qolar edi. Bitta tuyaning bo'yin terisi 5-6 ta qalpoqqa yetadi. Qalpoq qoplangandan so'ng halokatga mahkum etilgan har bir qul qiynalganda boshini yerga tekiza olmasin uchun bo'yniga yog'och bo'yinturuq bog'lashardi. Shu alfozda ularning yurakni ezuvchi, quloqni qomatga keltiruvchi behuda dard faryodlari eshitilib qolmasin, deb odamlardan yiroqqa, suvsiz, yemishsiz, kimsasiz yaydoq dalaga oyoq qo'llari bog'liq holda jazirama oftob tig'iga eltib tashlar edilar. Bu qiynoqlar bir necha kun davom etardi. Kerakli joylarga soqchilar qalin qo'yilib, asirlarning qabiladoshlari ularni qutqarishga kelib qolishsa, o'tkazmaslik uchun chora-tadbir ko'rib qo'yilgan edi. Biroq qutqazishga urinishlar juda kam bo'lardi. Chunki ochiq dalada qilt etgan sharpa darhol sezilib qolardi. Buning ustiga junjanglar falonchini manqurt qilishibdi degan xabar tarqalgan taqdirda tutqunning eng yaqin birodarlari ham uni qutqazishga yoki pul evaziga qaytarib olishga urinmayoq qo'yardilar. Negaki, bu o'sha odamning quruq jasadinigina qaytarish degan so'z edi. Faqat birgina Nayman Validasi rivoyatlarda Nayman ona nomi bilan mashhur bo'lib ketgan ayolgina o'z o'g'lining bu taqlid achchiq qismati bilan murosa qila olmadi. Sarvozak afsonasi shu haqda. Ona bayit. Ona bayit nomidagi ikkinchi so'z bayt ma'nosini bildiradi. Ya'ni farzand dog'ida istirob chekayotgan onaning alamli faryodi, munojaatini anglatadi. Onaizor makoni qabristonning nomi ham shundan kelib chiqqan. Dalaga tashlangan asirlarning ko'pi sarvozak quyoshi tig'ida dahshatli qiynoqlarga bardosh berolmay halok bo'lgan. 5-6 ta manqurtdan bitta yoki ikkitasigina tirik qolgan. Boshqalari ochlikdan emas, hatto tashnalikdan ham emas, kallaga qoplangan terining quyosh issig'ida qovjirab, qoq miyani chidab bo'lmas darajada siqishi natijasida jon taslim qilar edilar. Olov purkab turgan quyosh ostida teri qalpoq shafqatsiz ravishda torayib, qulning qirilgan boshini temir chambarak singari jingir top qilib qisardi.
oradan bir kun o'tishi bilan jabrdiydalarning taqir boshida soch nish ura boshlaydi. Osiyoliklarga xos tikonday tik dag'al sochlar ba'zida xom terini teshib chiqardi. Ko'p hollarda esa chiqishga yo'l topolmay, yana qaytadan qayrilib, bosh terisiga qarab o'sardi va avvalgidan ham battar azob berardi. So'nggi sinov davomida tutqunlar es-hushlarini butkul yo'qotar edilar. Oradan 5 kun o'tgachgina junjanglar kelib, tutqunlardan qay biri tirik qolganini ko'zdan kechiradi. Aqalli bitta tutqun tirik qolgan bo'lsa ham, maqsadga erishilgan hisoblanardi. Bunday qulni qiynoqdan bo'shatib, suv berib, asta-sekin kuchga kiritib, oyoqqa turg'izishardi. Biroq u endi baribir odam sanog'idan chiqardi. Zo'rlab es-hushidan judo etilgan qul manqurtga aylanardi. Xuddi shuning uchun ham bunday qullar 10 ta sog'lom tutqundan ko'ra qimmatroq turardi. Hatto shunday qonun qoida ham bor ediki, o'zaro to'qnashuvlarda o'ldirilgan bitta manqurt uchun boshqa erkin tutqunga nisbatan 3 barobar ortiq haq undirib olinardi. Manqurt o'zining kim ekanini, qaysi urug' aymoqdan ekanini, ismini, bolalik kezlarini, ota-onasining kimligini butunlay yoddan chiqargan bo'lib o'zining odamligini ham unutib yuboradi. O'zining insoniy qadr-qimmatini idrok eta olmagan manqurt xo'jalik ishlari nuqtai nazaridan bir qancha afzalliklarga ega edi. U notavon va zabonsiz bir maxluq bo'lgani uchun ham mutlaqo itoatkor va beozor. Qochaman, qo'yaman degan xayol uning tushiga ham kirmaydi. Quldor uchun eng dahshatli narsa qullarning isyoni. Har bir qul siymosida isyonkorlik ruhi yashiringan. Yolg'iz manqurtgina bundan mustasno. Isyon ko'tarish, bo'yin tovlash unga butunlay yod. Bunday tushunchalar unga begona. Unga soqchi qo'yishga, ayniqsa buzuq niyatli kishi sifatida undan gumonsirashga hojat yo'q. Manqurt xuddi it kabi faqat o'z egasini taniydi. Boshqalar bilan ishi yo'q. Uning fikri zikri qorin to'yg'azishda, shundan boshqa tashvish ham yo'q. Ammo o'ziga topshirilgan ishni o'ylamay netmay, ular tirilariga qaramay muqarrar bajo keltiradi. Manqurtlar odatda eng past, eng og'ir ishlarni bajarishga majbur edilar, yoki bo'lmasa ularga eng zerikarli, eng mashaqqatli, ovsarlarcha sabr-toqat talab etiladigan mashg'ulotlar topshirilar edi. Kimsasiz sari o'zak yaylovlardagi tuyalar podasidan bir qadam ham nariga jilmasdan yakkayu yolg'iz yashashga mahkum etilgan manqurtgina bunday azob uqubatlarga chiday olishi mumkin edi. Birgina manqurtning o'zi bunday olis joylarda bir qancha tuyachilarning o'rnini bosa olar edi. Bor yo'g'i niyati qorni to'ysa. Shunda u qishin yozin demay yolg'izlik azobiga ham boshqa har qanday mahrumliklarga ham parvo qilmay, tinimsiz ishlayveradi. Xo'jayinning amri manqurt uchun ham farz, ham qarz. Uning o'ziga esa xo'ragu dashti biyobonda muzlab qotib qolmaslik uchun kifoya qiladigan ustbosh bo'lsa bas. Bo'lak hech narsani talab qilmaydi. Insonning insonlik fazilati yaratilganda birga yaratilib o'lganda yana o'zi bilan birga ketadigan va boshqa mavjudotlardan ajratib turadigan birdan bir noyob fazilati, xotirasi, aql idroki bo'lsa-yu, uni tashk tomiri bilan yulib olsalar, axir bu qanday yovuzlik, qanday bedodlik. Undan ko'ra tutqunning qalbini poralab, istagancha ziyon zahmat yetkazib o'limga mahkum etishlari yoki bo'lmasa bir yo'la boshidan judo etishlari 100 chandon yaxshi emasmi? O'zlarining mudhish tarixida xiyonatkor sifatida shuhrat qozongan ko'chmanchi junjanglar eng muqaddas narsa, insonning muqaddas insoniylik mohiyatiga ham chang soldilar. Ular qullarni jonli xotiradan mahrum etish yo'lini o'ylab topdilar. Bu bilan bani odam zotiga aql bovar qiladigan va bovar qilmaydigan yovuzliklar orasida eng qabih jinoyatga qo'l urdilar.
balki shu boisdandir manqurtga aylantirilgan o'g'lining g'am g'ussasi olovda qovurilgan Nayman ona shunday zikr qildi: "Botalog'im, seni xotirangdan judo etayotganlarida boshingga ko'rinmas teri qalpoq o'rnatib es hushingdan ajratayotganlarida yong'oq chaqadigan qisqichdek boshingga kiydirilgan tuya teri asta sekin qurib qovjirab bosh chanog'ingni jingirtob qilib siqayotganida dahshatli qo'rquvdan ko'zlaring kosasidan irg'ib chiqqanida sari o'zak dashtining dudsiz otashi ostida o'lim talvasasi bilan olishib labingni ho'llashga ham yeru ko'kdan bir tomchi suv topolmay tashnalik azobida qovrilayotganingda hatto borliqqa hayot baxsh etuvchi xurshidi olam senga so'qir balo qazo bo'lib dunyodagi jamiki yulduzlar qaro zulmat bo'lib ko'ringandir. Tulporim, jon azobidagi yurakni o'rtovchi ohu faryoding sahro uzra falakka ko'tarilganda ilonday to'lg'anib baqirib chaqirib kunu tun tangriga iltijo qilganingda najotsiz ko'kdan madad kutganingda azob uqubat ichra nafasing xippa bo'g'ilganida og'iz burningga suv kelib a'zoyi badaningdan ter chiqib o'sha badbo'y hidga bulg'anib yotganingda mo'rmalaqday pashshalar to'dasiga yem bo'lib es hushingni yo'qotayotganingda bu dunyoda barchamizni yaratib qo'yib so'ngra unutib qo'ygan tangriga jon jahding bilan la'nat o'qidingmi? Tulporim, qiynoqlardan mayib majruh bo'lgan aql idrokingga mangu tun choyshabi yopilayotganda xotirang rishtalari zo'rlik bilan yulib titib olinib o'tgan umring bilan seni bog'lab turuvchi xalqlardan jon talvasasida o'zingni har yon urib ona nigohini yoz kunlari qirg'og'ida sen o'ynab yurgan tog' jilg'asining shovullashini unutayotganingda sho'ringni parchalab xotirangdan o'z nomingni otangning nomini o'chirib tashlayotganlarida atrofingdagi sen bilan unib o'sgan odamlarning chehralari so'nayotganida va senga uyalib iymanib tabassum qilayotgan mahbubaning jamoli qorong'ulashayotganida xotirasizlik jariga qular ekansan o'z vujudida homila paydo etishga jur'at etib va shu mudhish kun uchun seni yorug' dunyoga tavallud toptirgan onai zoringga la'natlar yog'dirgandirsan. Bu voqea Osiyoning ko'chmanchi janubiy sarhadlardan siqib chiqarilgan jungjanglar shimol sari yopirilib kelib sari o'zak dashtlarini uzoq vaqtgacha egallab bosib olgan yerlarini kengaytirish va aholini qullikka solish maqsadida turk xalqlari bilan tinimsiz urush olib borgan zamonlarda yuz bergan edi. Dastlabki paytlarda ular tinch aholi ustida to'satdan bostirib kelganlari tufayli sari o'zak atrofida yashovchi ko'p sonli kishilarni, shu jumladan ayollarni va bolalarni asir tushiradilar. Qo'lga tushgan tutqunlarni esa hammasini qullikka mahkum etadilar. Biroq kelgindilarning bosqinchilik harakatiga qarshi kurash tobora kuchaya boradi. Ayovsiz to'qnashuvlar boshlanadi. Jungjanglarning sari o'zakdan ketadigan siyog'i sezilmasdi. Bilaks, ular chorva uchun keng mo'l yaylovlari bo'lgan bu manzilga tish tirnoqlari bilan yopishib qoldilar. Mahalliy qabilalar esa o'z yerlarini yo'qotishni istamas, ertami kechmi bosqinchilarni bu yerdan haydab chiqarishga o'zlarini haqli va burchli hisoblashardi. Alqissa, bunday katta kichik janglarda goh u tomonning, goh bu tomonning qo'li ustun kelib turdi. Ammo bunday urushlar orasida osoyishta damlar ham bo'lardi. Osoyishta damlarning birida naymanliklarning yurtiga karvonda mol ortib kelib qolgan savdogarlar choy ichib, gurunglashib o'tirarkan o'zlari ko'rib shohidi bo'lgan bir voqeani gapirib berishadi. Aytishlaricha, sari o'zak dashtining jungjanglar tomonidagi quduqlar yonidan bamaylixotir o'tib borayotganlarida
yo'lda kattakon tuyalar podasini o'tlatib yurgan bir navqiron cho'ponga ko'zlari tushib qoladi.